Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, sizlar bilan O'zbekiston tarixi telekanali orqali ibtido dasturida didorlashib turibmiz. Maqsadimiz ildizlarga qaytib, o'zligimizni anglash. Buning uchun esa tarix haqiqatlariga tayanmoq darkor shiori ostida dasturimizni boshlaymiz. Qadrli muxlislar, bugun biz dasturimizda turkiy xalqlarning milliy o'yinlari ibtidosi haqida suhbatlashmoqchimiz. Suhbatlashish uchun studiyamizga tarix fanlari nomzodi Feruza Jumaniyozova, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Sharqshunoslik instituti tayanch doktorantlari Jahongir Ostonov hamda Solijon Toshevlar bugungi dasturimizning mehmonlari. Assalomu alaykum, dasturimizda xush ko'rdik. Yuqorida e'lon qildim. Bugun biz dasturimizda turkiy xalqlarning milliy o'yinlari ibtidosi va tarixiga nazar tashlaymiz sizlar bilan. Keling, dastlab kishilik jamiyatida, ya'ni inson paydo bo'lgandan keyin uni hayotida o'yinlar qanday paydo bo'ldi va nega paydo bo'ldi degan savolga oydinlik kiritishdan suhbatimizni boshlasak, marhamat. Kishilik jamiyatining ilk davrlarida, o'sha insoniyat taraqqiyotining ilk davrlarida o'yinlar ham asosiy o'rin tutgan. Endi insoniyat tarixi biz bilamizki, faqat moddiylikdan, ya'ni o'sha ertalab ovga chiqib ketib, u yerda hayvon tutib kelib, uni yeyish, qorin to'yg'izishdan iborat bo'lmagan. Albatta, ya'ni bu kishilik jamiyatining kundalik hayotida ma'naviy xordiq chiqaruvchi jarayonlar, vaqtlar ham bo'lgan. Masalan, shularni o'yinlar tashkil qilgan deya olishimiz mumkin. Biz eng qadimgi o'yinlar tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, o'zi o'yin tarixi bilan shug'ullanuvchi, etnosport tarixi bilan shug'ullanuvchi tadqiqotchilar, masalan, tosh o'yinlari, tosh bilan o'ynaladigan o'yinlar hamda suyak bilan o'ynaladigan o'yinlarni eng qadimgi o'yinlar qatoriga kiritadi. Ya'ni insoniyat o'ylab topgan eng qadimgi o'yinlar qatoriga. Endi o'yinlarning paydo bo'lishi turli xil jarayonlar bilan bog'liq. Masalan, shulardan birinchisi bu ovchilik. Biz bilamiz, hali dehqonchilik va chorvachilik kashf qilinishidan oldin insonlarni hayotida ovchilik va terib termachlash muhim ahamiyat kasb etgan. Va ovchilik natijasida o'sha ovga tushgan hayvonlarni endi qo'lga o'rgatishgan, keyinchalik ular bilan, ya'ni hayvonlar bilan o'ynaladigan o'yinlar. Bular etnosport tarixini o'rganuvchi tadqiqotchilar tomonidan hayvon o'yinlari yoki hayvon kurashlari deb ham nomlanadi. Endi sport tarixi bilan shug'ullanuvchilar buni juda yaxshi biladi. Keyingisi, diniy tasavvurlar ham qaysidir ma'noda o'sha o'yinlarning shakllanishiga sabab bo'lgan. Endi bu biz taxmin qilib aytishimiz mumkin, bu jarayon qachon boshlangan? Bu o'sha paleolit davrining, ya'ni qadimgi tosh davrining so'nggi davrlarida, so'nggi paleolit davrlari deyishimiz mumkin. Shu davrlarda shakllana boshlagan. Chunki qoya toshlarda, rasmlarda biz o'sha hayvonlar bilan o'yin motivlari aks etgan tasvirlarni ko'rishimiz mumkin. Endi diniy tasavvurlarda ham, masalan, raqs ham diniy tasavvur bilan birga kelib chiqqan. O'yin ham xuddi shunaqa. Masalan, ritualni bajarish jarayonida raqsga tushgan, o'yinlar o'ynagan, masalan, muqaddas hayvonlar bilan o'ynaladigan o'yinlar, masalan, ot shunaqa muqaddas hayvon bo'lgan. Ot o'yinlari mana shu ba'zan diniy tasavvurlar bilan ham bog'liq bo'lib ketadi. Bundan tashqari, endi o'yinlarni ijodkorlari degan tushuncha ham bor. O'yinlarni ijodkorlari kimlar? Albatta, bu bolalar. Ya'ni bolani endi shu davrda ham farzandlarga qanaqadir o'yin uchun nimalar ajr vaqt ajratilgan, hattoki biz eng qadimgi o'yinchoqlarni ham bilamiz. O'sha davrda toshdan, suyakdan, jezdan keyinchalik bolalar uchun o'yinchoqlar ham yasalgan. Bu o'yinchoqlar tarixi shu o'yin tarixi bilan bir xil davrda shakllanadi. Shunday qilib eng qadimgi o'yinlar shakllangan. Masalan, besh tosh o'yinini oladigan bo'lsak, bu deyarli barcha xalqlarda bor. Va u juda tez o'ylaniladi. Hamma joyda sochilayotgan o'sha toshlardan olib, undan o'yin o'ynash mumkin. Yoki suyak bilan otiladi, suyak otilib, kim uzoqqa otsa, o'sha yengadigan o'yinlar ham bor, suyak o'yinlar. Bu ham eng qadimgi o'yinlardan hisoblanadi. Bu ham ko'pchilik xalqlarda tarqalgan. Ot o'yinlari, ot bilan o'ylanadigan, masalan, it qo'lga o'rgatilgandan keyin itlar bilan it kurashlari bo'lgan, xo'roz urushtirish kabi mana shunaqa o'yinlar, hatto tuya urushtirish. Endi bu har xil joylarga qarab farqlanadi. Mana shunaqangi har xil o'yinlar shakllana boshlagan.
Endi onalar ham o'yinlarni, ayollar ham o'yinlarni ijodkorlari bo'lishgan. Ular o'sha farzandlariga vaqtini o'tkazish maqsadida endi erkak kishi ovga ketadi. U xo'jalikni ta'minlovchi bosh inson, bosh figura o'sha ibtidoiy jamiyatda ayol bilan bola, ona bilan bola qoladi o'sha kulbada va ular o'yinlarni ijodkorlari bo'lgan deya olamiz. Marhamat, sizlarda qanday bir yangi ma'lumotlar bor, qo'shimcha fikrlar? Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. O'yinlar o'sha ilk diniy tasavvurlar va o'sha ovchilik zamonlarida paydo bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, ovga ketish oldidan qadimgi odamlar, ibtidoiy odamlar o'sha ov manzarasini tasavvurida yaratib, o'sha ovga bir tayyorgarlik ko'rish maqsadida sun'iy ov jarayonini tashkil qilib, bunda o'zini, nima deydi, o'ziga xos mashg'ulot o'tagan. Bu keyinchalik o'sha bolalarga o'tib, bolalar bundan ov o'yinlarini paydo qilishgan. Yoki bo'lmasam diniy ritual, diniy totemlarga bag'ishlangan o'yinlar. Masalan, bularning ichida olaylik, biz ko'pkari deymiz, yoki ko'k bo'ri. Qirg'izlarda ko'k bo'ri deydi. Tojiklarda bo'zkashi deydi. Xuddi mana shunaqa o'yinlar bor. Masalan, ko'k bo'rini oladigan bo'lsak, bu turkiy qavmlarda ko'k rangi, moviy rang osmonni nima deydi? Muqaddaslikni ifodalovchi rang bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari o'sha qadimgi turkiylarning ilohi hisoblanmış ko'k tangrini bildiruvchi bir so'z hisoblanadi, ko'k so'zi. Bo'ri esa ko'plab turkiy qavmlarning totemi hisoblanadi. Bundan ko'rishimiz mumkin, o'sha o'yin ko'pkari yoki ko'k bo'ri aynan o'sha muqaddas ilohlarga bag'ishlangan o'yin deb ham hisoblashimiz mumkin, qarashimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari o'yinlarni vujudga keltiradigan o'sha ehtiyojlar bo'lgan. Ya'ni qanday ehtiyojlar? Qadimgi xalqlarda masalan aytaylik, jangchi bo'lgan ular. Va jangga tayyorgarlik ko'rishda bu aynan o'sha o'yinlar muhim vazifa bo'lib hisoblangan. Aytaylik, kamondan o'q otish, qilich urushtirish, ot poygasi, chavandozlik kabi, demak, ushbu o'yinlar har bitta jangchi egallashi kerak bo'lgan sifatlar bo'lgan. Bu o'sha qadimgi sarkardalar ham, hukmdorlar ham bu narsaga alohida diqqat e'tibor qaratgan. Va mana shu o'yinlar orqali biz badiiy asarlarda, ba'zi bir hujjatli filmlarda ko'ramiz. O'sha askarlar tanlashda ham mana shunday bir milliy o'yinlar orqali sinovdan o'tkazishgan, to'g'rimi? Solijon, sizda yana qo'shimcha ma'lumotlar bormi? Milliy o'yinlar bu o'sha insoniyat, kishilik jamiyatining rivojlanishi bilan birga o'yinlarga bo'lgan ehtiyoj va ularning kelib chiqishi ham takomillashib boraverganda. Mana Jahongir Ostonov aytganidek, o'sha misol uchun ko'k bo'rini misol keltirdi. Bu faqat o'sha aynan o'sha harbiy maqsadlarda emas, balki keyinchalik insoniyat o'sha ongi jihatdan rivojlangandan keyin an'analar, qadriyatlar shakllangan, o'sha oilaviy marosimlar shakllangan. Aynan o'sha oilaviy marosimlar, ya'ni o'sha nikohni ham o'sha ko'k bo'ri yoki ko'p qari deymiz biz, shundan foydalanishgan. Ya'ni qanday o'sha to'y marosimida, demak, qiz taraf bilan o'sha kuyov taraf musobaqalashgan. Ya'ni bir bilamiz, hozir o'zimiz ko'pkarida, o'sha o'zimizning hududlarida ham bor. Bitta hayvonni o'sha otga nima qilib, kim birinchi o'sha ma'lum maydonga olib chiqsa, o'sha g'olib hisoblanadi. U yerdan xuddi shunaqani boshlang'ich nimasi bo'lgan dastlabki holati, ya'ni o'sha bir o'sha to'yda suyilgan bir hayvonni, demak, qiz taraf olib qochgan va o'sha kuyov taraf o'sha hayvonni ulardan olish kerak bo'lgan. Bu shunaqa bir marosim sifatida dastlab paydo bo'lgan o'yin hisoblanadi. Dastlabki shu o'yinlar bu bevosita shu insonlarni harbiy ehtiyojlari uchun albatta, ya'ni insoniyatni o'sha davlatchilik shakllangandan keyin hayot uchun kurashish, keyinchalik o'sha himoya uchun albatta harbiy salohiyat kerak bo'lgan va o'sha askarlarni harbiy jihatdan chiniqtirish uchun ham turli xil o'yinlar o'tkazilgan, musobaqalar tashkil etilgan va bu o'sha yoshligidan bunga o'rgatib borilgan. Endi biz asosan bilamiz, turkiy xalqlarda o'sha ot o'yinlari juda ham bir o'ziga xos rivojlangan, otga bo'lgan munosabat, ot bilan o'sha hattoki do'st sifatida munosabatda bo'lishgan. Bu albatta o'sha ot o'yinlariga ham o'z aksini topgan. Turkiy xalqlarining milliy o'yinlarini
Mahmud Qoshqariyni Divan Lug'at Turk asaridan bilamiz da. Osha Divan Lug'at Turk asarida demak bu osha ot bilan bog'liq bo'lgan o'yinlar keltirilgan va osha Chavgon deydi, ya'ni fors tilidan olingan Chavgon o'yini. Bu o'yin demak hozir tilda aytganda tushunarliroq bo'lish uchun ot bilan otda o'ynaladigan hokkey desak bo'ladi-da. Hokkey o'yini shunaqa osha ot ustida turib demak osha ma'lum maxsus yasalgan uch qayrilgan yog'och bilan maxsus yasalgan shu koptokka o'xshagan nimani ma'lum joyga olib borib nima qilish ot ustida bu osha musobaqa tarzida o'tkazilgan. Bu albatta ham dam olish uchun, ko'ngil ochish uchun ham shu askarlarni harbiy jihatdan chiniqtirish uchun o'ylab topilgan o'yin. Mana shu turkiy xalqlarning milliy o'yinlarini bir shakllanish bosqichlariga bir tizimli yondoshaylik. Endi tizimli gapiradigan bo'lsak, yana albatta biz shu otlar bilan mavzuni bog'lashga majbur bo'lib qolamiz. Chunki turkiy xalqlarning etnosporti va milliy o'yinlari deganda shubhasiz bugungacha o'ynalib kelayotgan turli xil o'sha ot o'yinlari ko'z oldimizga keladi. O'zi 3ta yirik turkiylarning o'yini bor. Bu hammasida uchraydi va deyarli bir xil nom bilan uchraydi. Bu birinchisi o'sha ko'pkari o'yini, endi ko'kpar deydi qozoqlar, qirg'izlar ko'kbo'ru deydi. Shu eng asosiy ot o'yini. Bundan tashqari ikkinchisi kurash. Qozoqlar kores deydi, nimalar ham qirg'izlar ham kores deydi va turkmanlar guresh deydi va bu turklarda ham bor, juda ham keng yoyilgan o'yinlar. Yana uchinchi o'yinimiz bu kamondan o'q otish. Ya'ni uni har xil turlari bor. Masalan, oltin qoboq degani saqlangan, shu qovoqni ilib qo'yishgan, uni ustiga haligi tilla tangalar bilan. Shuni kim uzoqdan turib ota olsa, yana u otda borib otishi kerak bo'lgan, o'sha tillani egasi bo'lgan. Shundan oltin qovoq degan o'yin kelib chiqqan. Bu Turkiyada ham bor. Hattoki bugungacha uni festivallari nimalari o'tkazib turadi. Ya'ni 3ta shu asosiy o'yin: ko'pkari, kurash va kamondan o'q otish. Mana shu uchalovi eng asosiy o'yinlar bo'lgan. Endi bularni paydo bo'lishi bevosita o'sha turkiy xalqlar deymiz, turkiy xalqlar yashagan territoriya, ya'ni hozirgi Qozog'iston dashtlarida otni qo'lga o'rgatilishi bilan bog'liq bo'lgan. Masalan, shu paytgacha bizni Mitannida, ya'ni o'sha ironiy xalqlar bo'lgan, ular ot haqida traktat yozgan va shular bugungi kungacha ot o'yinlarini yaratgan, otlarni qo'lga o'rgatgan deb kelinardi. Lekin yaqin-yaqinlarda Qozog'iston dashtlarida Batay madaniyati degan madaniyat ochildi. Buni arxeologlar juda yaxshi biladi va bu yerda juda ko'p otlar qo'lga o'rgatilganligini ko'rsatuvchi artefaktlar topildi, yovvoyi otlar. Va ilk mana shu Batay madaniyati vakillari otni qo'lga o'rgatgan degan teoriya ustun kela boshladi. Chunki mana arxeologik manba yozma manbadan ham ko'ra qadimiyroq bo'ladi. Ya'ni shunga qarab biz o'sha hozirgi Qozog'iston dashtlarida, endi u davrda skiflar, saklar, sarmatlar yashagan va bular o'sha otni qo'lga o'rgatganligini ko'rishimiz mumkin. Otlar qo'lga o'rgatilgandan keyin endi o'yinlar shakllana boshladi. Endi yana nimalarni gapirish? Kurash, kurashning ham tarixi juda uzoq davrlarga borib taqaladi. Endi uni turkiylar bilan bog'lashdan oldin biz masalan o'sha Misrdagi devoriy rasmlarda, endi piramidalar ichida emas, o'sha ayrim devoriy rasmlarda ilk kurash sahnalarini ko'rishimiz mumkin. Mana shu yuqorida aytib o'tgan 3ta o'yiningiz eng qadimgi o'yinlarga kiradimi? Eng qadimgi turkiylarning eng qadimgi o'yinlari. Endi kurash u butun dunyodagi eng qadimgi o'yinlar deyishimiz mumkin. Asosan qaysi hududlarda o'ynalgan bu o'yinlar? Bu o'yinlar asosan o'sha ko'chmanchi jamiyatlarda, Oltoy, Janubiy Sibir, Qozog'iston dashtlari, masalan, bitta eng qadimgi O'zbekiston hududidan topilgan kurash sahnasi aks etgan jez idishmi, shunaqa idish, u Samarqandni Chelak tumanidan topilgan. Bu bundan 3000, 4000 yil oldinga borib taqaladi. Uni rasmi bizgacha saqlanib kelgan, o'sha nimada tasviri saqlanib kelgan. Juda qadim zamonlardan o'ynalgan. Endi o'q yoy bu juda qadimgi, insoniyatni eng
qadimgi qurollari hisoblanadi. O'qiyoy o'sha ziyraklikni oshirgan, uzoqdan o'sha nishonga ola olishni oshirgan. Bu ham eng qadimgi o'yinlardan. Kurash ham xuddi shunaqa va ot o'yinlari juda eng qadimgi o'sha kishilik jamiyatida o'ynalib kelgan. Endi turkiylarda ham shubhasiz bu 3ta o'yin eng qadimgi davrga borib taqaladigan o'yinlardan edi. Bular bora-bora o'sha takomillashib boravergan. Masalan, ot haqida gapir, yana shu ot mavzusiga qaytadigan bo'lsak, mana devon lug'ati turkda yoki boshqa matnlarda bitta otga nisbatan turli xil nomlar, atamalar qo'llanilgan. Masalan, yangi tug'ilgan ot nima deyiladi? Otni qismlari, masalan, tana qismlari har birini nomi bor. 6 oylik ot nima deyiladi? 1 yoshlik ot. Har xil atamalarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni turkiy xalqlar azaldan shu ot bilan bog'liq hayotini, mana Solijon ham bular ham ta'kidlab o'tdi. Juda hayotining eng ajralmas qismlaridan biri bo'lgan. Masalan, Xitoy manbalarida shu turkiylar o'lkasi otlar o'lkasi deyilgan. Yoki samoviy otlar uchun o'sha ilk Xitoy bilan O'rta Osiyodagi ilk madaniy aloqa otlar uchun amalga oshirilgan. Mana shuning uchun o'sha samoviy turkiylar, turkiylar xalqlarining ichida milliy o'yinlarni ko'pchiligi otlar bilan bog'liq bo'lgan. Otlar bilan bog'liq. Endi besh tosh o'yinlari bor. Keyin ana oq terakma, ko'k terak shu hamma turkiy xalqlarda bor. Hammasida shu oq terak, ko'k terak dedi ular. O'sha bu o'yinlar ham juda qadimdan. Hattoki mana yoqutlarda ham uchraydi shu o'yin. Keyin cho'p bilan o'ynaladigan o'yinlar bor. Yoqutlarda, xakaslarda cho'plar bilan o'ynaladigan o'yinlar bor. Keyin yana bitta narsa, oshiq o'yinlarini biz unutdik. Oshiq o'yinlari juda ham qadimiy. Chunki u suyakdan, mana oshiq o'yinini har xil, masalan, oshiq o'yinlarini qozoqlarda bir 10 dan ortiq turi bor. Bizda bitta shu oshiq bo'lsa, ularda asiq o'yinlari dedi. Ichiga xon o'yini, qo'rshi, har xil nomlarda ketadi. Bir 10 dan ortiq turi bor. Tuvada ham mana turklar yashaydi, turkiy xalqlar yashaydi. Tuvada ularda bo'yalgan o'sha oshiq o'yinlarini qajiq dedi ular. Oshiqlarni bo'yaydi-da o'shalarni bir-biriga otib, qaysi bo'yalgani oldinroq tushsa yoki kimga tushsa o'sha. Ya'ni bu o'yinlar endi tasavvur qiling, bu insoniyat suyak bilan tanishib, uni tashavormagan, uni asta-sekin o'yinga madaniy xordiq vositasiga o'zgartirgan hisoblanadi. O'yinlarni klassifikatsiya ham qilishimiz mumkin-da, masalan, jamoa bo'lib o'ynaladigan o'yinlar, geografik hududiy hududga xos bo'lgan o'yinlar, iqlim bilan, ob-havo bilan, fasllar bilan bog'liq bo'lgan o'yinlar, yakka holda o'ynaladigan o'yinlar kabi, demak, bir nechta turlarga bo'lishimiz mumkin. Jamoaviy o'yinlar dedik, mana oddiy misol, ko'pchilik yoshligidan o'ynagan o'sha oq terakmi, ko'k terak o'yini. Bu ham ikki jamoaga bo'lib o'ynaladigan o'yin. Yoki bo'lsam, ko'pkar o'yini. U ham ikki jamoaga bo'lib o'ynaladigan o'yin. 5tadan, 10tadan har bitta jamoa bitta o'yinni o'ynaydi. Yoki chavgon o'yini. Bu ham jamoaviy o'yin bo'lib hisoblanadi. Yakka holda o'ynaladigan o'yin, ya'ni qoshqaridagi bir o'yin keladi, muguz degan o'yin keladi. Ya'ni bu sohil bo'yida bir bola o'tirib, oyoqlari orasiga qumni to'plab, u yerda turadida boshqa bolalar uni eshitib turadi. U har bitta urganda muguz deydi. Ular qanday muguz deydi? Bu bola keyin hayvonlarning nomini aytishni boshlaydi. Shoxlik hayvonni o'tirgan bolalar topish kerak. Bu orada shoxi yo'q hayvonlarning nomini aytadi, ya'ni tuyani, eshakni, otni, shoxi yo'qki. Agar ular bolalar shuni angla olmay qolsa, yutqazgan bolani suvga itarib yuborish kabi, demak, o'yinlar bor. Yoki suvlarda o'ynaladigan o'yinlar bor. Aytaylik, daryoda, hovuzda cho'miladigan joylarda, masalan, suvda bir-birini tutish o'yini. Masalan, bir kishi ko'pchilikni tutish kerak yoki kimni borib ushlasa, oddiy yerdagi quvlashmachoqni suvdagi varianti desak bo'ladi. Suvda tutish o'yini. Bu o'yinlar zamirida mana hozirgi suv polosi degan o'sha o'yin
kelib chiqqan. Har bitta nima deydi o'yin o'zidan keyin boshqa o'yinga zamin yaratdi. Takomillashtirib boraverganda. Takomillashtirib. Va bugungi kunda mana shunday sport turiga aylandi bu o'yinlar, to'g'rimi? Albatta, har bitta sport turi ne o'sha kelib chiqishi oldingi o'sha o'yinlarga bog'liq bo'ladi. Eng qadimgi o'yinlarga bog'liq bo'ladi. Yuqorida aynan suyak bilan bog'liq bo'lgan o'sha marosimlar, o'yinlar haqida gap bordi. Hozirda o'sha shunaqa bir chang'i sport turi bor-ku. Shu chang'i sport turini o'sha kelib chiqishini ham o'sha O'rta Sibir hududida yashaydigan turklarda mavjud bo'lgan. Ular o'sha hayvon suyaklariga o'sha ishlov bergan holda o'sha oyoqlariga bog'lagan holda, keyin o'sha yog'ochdan o'zlariga qo'llariga ma'lum bir moslama qilgan holda foydalanilgan va bu shunaqa musobaqalar tashkil etgan. Va hozir aytishim mumkin, shu hozirgi o'sha chang'i sport turini dastlabki varianti bo'lishi mumkin. Yoki misol uchun hozir biz futbol o'yinini bilamiz. Futbol o'yinini bilamiz, vatani Angliyada, butun dunyo buni tan oladi. Lekin tarixiy manbalarda bilamizki, o'sha turkiy xalqlar orasida aynan shu futbol o'yiniga yaqin bo'lgan o'yinlar bo'lgan. Misol uchun o'sha Mahmud Qoshqariyni Divan lug'at turk asarida ham turkiy xalqlar o'sha qurg'oshinni eritib, ma'lum bir qolipga solib, keyin uni ustini o'sha hayvonlarni, ya'ni o'sha ichkini juni bilan yoki kigiz bilan o'ragan holda o'zaro o'sha o'ynagan, ya'ni to'p sifatida foydalangan va buni tepek deyilgan, ya'ni o'sha oyoq bilan tepilgani uchun tepek deyilgan va bu keyinchalik Temuriylar davrida ham bu o'yinni mavjudligini o'sha hozirda Turkiyada saqlanadigan Tarixi Temur degan asar bor ekan. O'sha asarda demak Amir Temur askarlari o'sha hayvon, ya'ni ichki yoki boshqa hayvon terisini ma'lum bir ishlov berib, uni ichiga havo to'ldirgan holda o'sha ma'lum bir maydon, ya'ni belgilar olib, o'sha yerda musobaqa tarzida o'yin o'tkazgan va hatto o'sha chiziqdan chiqsa yoki qo'l bilan o'sha ushlansa, bu demak o'yin buzilgan hisoblangan va dastlabki futbolni qoidalari ham o'sha paytda shakllangan desak bo'ladi. Davriy jihatdan mana juda chiroyli ma'lumot berdingiz Temuriylar davrida deb. Umuman milliy o'yinlar tarixiga ibtidosiga nazar tashlaydigan bo'lsak, insonni tafakkuri rivojlanib borgan sari uni o'yinlari ham takomillashib shakllanib boraverdi, to'g'rimi? Davriy nuqtai nazardan milliy o'yinlar tarixiga ham yondoshadigan bo'lsak, mana bronza davrida o'yinlarimizda, ayniqsa milliy o'yinlarimizda lankalar, ya'ni temir bilan bog'liq o'yinlar paydo bo'ldi, to'g'rimi? Keling, mana shu jihatlarga ham to'xtalaylik. Ha, endi bronzani kashf etib, umuman metalning metaldan foydalanishni boshlanishi albatta o'yinlarga ham ta'sir ko'rsatdi. Bu ikkita o'yinga. Masalan, birinchisi o'sha kamondan o'q otish, bevosita shu nayzalar endi oldingidek toshdan, boshqa narsadan qirib ishlangan, yo'nib ishlangan emas. Endi metaldan ishlov berila boshlandi. Keyin otni taqalari, boshqalar, bular ham yanada mustahkamladi otni, haligi metal ishlatiladigan har xil nimalari, asbob uskunalari, anjomlari va yana bitta o'yin kirib keldi. Bu juda ham mashhur o'yin. Bu o'yin dunyoning barcha qit'alarida mavjud. Bu o'yinni ham ixtirochilari turklar bo'lishi mumkin, turkiylar bo'lishi mumkin degan tasavvur ham bor, fikr ham bor. Bu lanka o'yinidir. Lanka o'yini endi bilamiz, ter juda yasalishi juda oddiy. Hozirgacha bor shu. Hozirgacha qishloqda, hozirgacha o'ynaladi. Yosh u qari buni biladi hamma. Buni masalan vodiyda par deyishadi. Bir ikki, bir par, ikki par deb o'ylanadi. Uch par deydi. Biz taraflarda langi derdik. Lanka Xorazmda langi deydi. Langi deyishini ham sababi bor. U o'yinni o'ynaganda bir oyoq ishlatilganligi uchun odamni oyog'i og'rib qola, yarim soatlab tepadigan ustalar bor, shu o'yinni ustas faranglari. Natijada bir oyoqda o'ynagandan keyin odam haligi cho'loqlanadi. Charchab qoladi-yu. Langiga, langa o'xshab qoldi, cho'loqqa o'xshadi deb langa deb nom berilgan, forscha nomi. Lekin hozir haqli ravishda ta'kidlab o'tdi, Mahmud Qoshqariyning Devoni lug'ati turk asarida bu o'yinning nomi, lanka o'yinining nomi tepuk deb nomlangan. Va hozirgacha Uyg'urlarda mana
Sharqiy Turkiston Shinjonda yashovchi Uyg'urlarda bu o'yin tepuk yoki tepkich deb nomlanadi. Hozirgacha bor, juda ko'p. Endi bu o'yinni biz Xitoy manbalarida birinchi marta duch kelamiz. Shimoliy barbarlar o'ynaydigan o'yin deb bundan 2,5 ming yil oldin yozgan o'zini nimalarida shimoliy barbarlar tomonidan o'ynaladigan o'yin deb. Va shu o'yinni shu yoqqa olib borgan turklar endi bilamiz, doimo bularni haligi shimol tarafdan qo'shnilari bo'lgan-ku. Bular shuni o'ynaganini ko'rgan va xitoyliklar ham bundan foydalangan. Endi bir parcha teriga qo'rg'oshin qo'rg'oshin o'sha ilk metal insoniyat tomonidan kashf qilingan, o'rganilgan. Shu bir parcha metalni bog'lab, nima, biriktirib, mustahkamlab, xuddi tugma shaklida bo'ladi. Shuni tepgan. Va bu o'yinni xitoyliklar shu darajada o'zlashtirganki, buni Xitoy o'yini deb ham biladi. Xitoyda festivallar va turnirlar o'tkaziladi. Shu o'rinda bir savol tug'iladi, Feruza. Bugungi kunda tortishuvlar bor. Aynan mana shu o'yin, milliy o'yin ustida tortishuvlar bor. Tarixchilar orasida, etnologlar orasida, to'g'rimi? Aynan mana shu o'yin, umuman Lanka o'yini bizni turkiy milliy xalq o'yinlarimi yoki xitoyliklarning o'yini? Xitoyliklarni o'zi yozadi. Masalan, ko'p chorva boqqan xalq bu, ya'ni yungli qo'y boqqan xalq, echki boqqan xalq bu ko'proq turkiylar hisoblanadi. Xitoyda uncha ko'p boqilmagan va o'sha qo'rg'oshinni ham qo'yib, nomi ham bor bizda. Uni xitoycha nomini endi bilmaymiz. Xitoyliklarni o'zlari yozgan 2,5 yil oldinga borib taqaladi. Shu shimoliy barbarlar shunaqa bir o'yin o'ynaydi deb. Bizni o'yin deb yozmagan. Xitoyliklar o'zini o'yini bo'lganda buni yozgan bo'lardi qayta va qayta ta'kidlab. Keyinchalik lekin buni san'at darajasiga ko'tarib yuborgan, turnirlar o'tkazib, masalan, YouTube'larda ko'rish mumkin. Qizlar boshigacha chiqaradi. Qo'li, oyog'i hamma joyini ishlatib tepib, boshigacha umuman yerga tushirmaydi. Ayollar o'ynaydi. Hattoki Xitoyning puliga ham Lankani nimasi tushirilgan. Tasviri. Tasviri tushirilgan. Xitoyliklar buni endi Lanka o'yinini bir tibbiy jihatdan ham nimalari bordi? Foydali tomonlari. Unda yelkalar o'ynaydi, oyoq o'ynaydi, bundan bunga o'tadi, bundan bunga o'tadi. Natijada u haligi va diqqat ham jamlanadi. Diqqat ham bir joyga damlanadi. Odam ham ma'naviy hordiq qoladi, ham butun tanasini harakatlantiradi. Natijada u juda foydali bo'ladi. Hattoki menga bir Lanka bo'yicha mutaxassis aytdi. Xitoyda dedi, aptekalarni yengan o'yinam deb aytvorishadi shuni dedi. Hatto dori-darmonlarni yengan dori-darmonlar juda ko'p o'ynaladi, juda ko'p haligi bu o'yinni nima qilvorishgan, buyuklashtirib yuborishgan dedi. Bu o'yinni o'ynagan odamda juda ham nima shakllanadi deb. Bu o'yin hamma xalqlarda bor ekan. Ya'ni juda ko'pchilik xalqlar endi yaratilishi nimasi boshqa. Hozir bizda ham Lankani yangi brendi yaratilgan. Sababi o'sha terilarni ko'p ishlatib yormaslik maqsadida, qo'rg'oshinni ko'p ishlatib yormaslik maqsadida uni yangi brendi yaratilgan. Qog'ozga o'xshab ketadi. O'sha ko'rinishi hozir takomillashib bormoqda. Endi boshqa o'yinlarni ham takomillashishini aytdiga, bora-bora masalan bitta ko'pkari bo'lsa, uni har xil turlari shakllangan yoki bir o'sha o'q kamondan o'q otish, kamondan nayza otish, boshqa bular ham shakllanib borgan. O'yinlar shakllanib. Turlari kengayib borgan. Turlari. Endi o'sha latta koptoklar bo'lgan. Latta koptoklar. Latta koptoklar keyinchalik ular o'sha rasman teri koptoklarga aylangan. Keyinchalik ular futbolga sabab bo'lgan. Masalan, oddiy polo o'yini bugungi kunda Angliyada eng zo'r polochilar, u darrov Angliya bo'lsa kerak, uni vatani deb o'ylaymiz yoki chavgon o'yini bor. Ana shu o'yinni ham Bobur o'rgatgan. Inglizlarga o'rgatgan. Mana Bobur chavgon o'yini bilamiz, u Navoiyni nimalarda juda ko'p chavgon o'ynagan odamlar haqida juda ko'p eslatiladi. Misollar ko'p. Misollar ko'p. Mana shu chavgon o'yinini
Endi Bobur o'zini askarlari bilan shu Hindistongacha olib borgan, Hindistonda o'ynalgan. Inglizlar Hindistonni zabt qilgandan keyin o'sha 19-asrlarda keyinchalik bu Yevropaga kirib borgan va sport turiga aylanib ketgan. Bu milliy o'yin. Bugungi kunda ozarbayjonliklar juda yaxshi o'ynaydi bu o'yinni. Ironda juda keng tarqalgan. Yoki yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak, davriy bog'lanish haqida gap ketar ekan. Bitta inson bor bizni O'zbekiston tuprog'ida, xususan Xorazm tuprog'ida tug'ilgan. Bu odam barcha turkiy xalqlardagi kurashchilarning piri hisoblanadi. Bu inson Pahlavon Mahmud Puryoyvalidir. Bu o'sha javonmardlik tariqatini yetakchisi bo'lishi bilan birga pahlavonlar uni endi Turkiyada pehlivan dedi va polvonlarni piri hisoblanadi. Biz ham masalan men o'zim Xorazmlik bo'lganimiz uchun biz uning maqbarasini polvon pir deb ataymiz. O'sha yerga borishadi, ziyorat qilishadi, hali Ichonqalada joylashgan va buni bir turkiyalik tadqiqotchi, mashhur o'sha etnosport tadqiqotchisi bo'lgan olim professor doktor Mehmet Türkmen aytdiki, men o'zim shu yerga tashrif buyurganimda shuni ko'rdimki, bu kurashchilar takkasi bo'lgan dedi. Ya'ni turli joylardan kelgan kurashchilarni endi takka shu yerda yotib, shu yerda nima haligi yotoqxonasi, xona qoqsi bo'lgan. Shu xonalarda o'rgangan bir-biridan shu kurashchilar takkasi vazifasini bajargan dedi. Endi bu insonni yashagan davri 13-14-asrlar, 13-14-asrlar. Bu inson 15-asrda mana Usmoniylar davrida o'sha Anadolu'da ham juda mashhur bo'lgan. Polvonlar jangga kirishdan oldin, o'sha kurashga kirishidan oldin o'sha Pahlavon Mahmudni yod etib o'zini so'zlari bor. Hozir meni esimdan chiqdi. Hattoki Chalabiy sayohatnomasida ham aytiladi bu. Kurashga kirishdan oldin Pahlavon Mahmudni yodga olib, ular kurashga kirgan va ilohiy undan madad olib kurash tushgan. Qarang, bu uzoq davrlar davom etgan. Keyin juda ko'p o'yinlarni mana O'rta Osiyo hududlaridan ketgan-ku Anadoliga turkiylar, o'g'iz turklari. Ya'ni ular aytadiki, biz bu Anadoliga 4 ta qo'y qo'zi bilan kelmadik, 4 ta chodir bilan. Biz o'zimizni milliy o'yinlarimiz bilan keldik dedi. Milliy o'yinlarimiz bilan kelganini mana hattoki ularda juda yaxshi saqlangan o'yinlar o'sha Sultan Sulaymonni o'g'illarini sunnat to'yida o'ynalgan o'yinlar. Hammasini yozib o'tgan, o'sha vasiqalarda yozilgan. Bugungi kunda Usmoniy hujjatlarida bor o'sha narsa. Ular haqida maqolalar qilingan. Yoki o'sha singlisini to'yida o'ynalgan, to'ylarda oldinlari o'yin o'ynalgan. Yaqin yaqinlargacha men bolaligimda eslayman, qo'chqor urushtirish o'yinlar. Xorazmda qo'chqor urushtirish, xoroz urushtirish, kurash sahnalari to'yni boshida shu narsa bo'lgan. Qorong'i tushmay burun. Keyin nimalar bo'lib ketgan. Endi o'yinlar takomillashib borishiga yana bir misol keltirishim mumkin. Mana kurash hammada bor. Kurash o'yinini Anadoliga mana turkiylar o'zi bilan olib ketyapti. U yoqqa borganidan keyin bular boshqa xalqlarniki bilan o'zini kurashini umumlashtirib olgan. Masalan, turkiy xalqlar orasida yog'li kurash, ya'ni ustidan zaytun yog'ini to'liq sepib o'ynaladigan kurash faqat shu o'g'iz turklarida bor. Bugungi Turkiya turklarida. Endi ular tasavvur qiling, bizda bu yerlarda zaytun o'smaydi, O'rta Osiyoda zaytun o'smaydi va bizda umuman saqlanib qolmagan. Bizniki kiyim bilan jangga kirgan. Maxsus o'sha kurash kaftanlari bilan jangga kirgan. Ularda boradida o'sha zaytun ko'p-ku, zaytun yog'i bilan ol ham urush kurash jarayoni uzoq davom etgan. Qiyin, uni haligi yaxshilab ushlash kerak. Qo'lingiz, oyog'i toyib ketadi, boshqa sirpanib ketadi, chiziqdan chiqib ketadi. Ancha murakkablik talab qiladi. Ular u yoqqa borib, kurashga mana shu yog' qo'yish jarayonini qo'shgan va yangicha o'sha karakushak kurashi deydi ular, shalvar kurashi deydi, Qahramon Maraş degan joyi bor, eng mashhur kurashchilari chiqadigan
kurash tarixchilari chiqadigan joy. Ya'ni transformatsiyaga uchraganligini ham ko'rishimiz mumkin. Tushunarli. Agar hozir sizlarda qo'shimcha ma'lumotlar bo'lmasa, siz yuqorida Mehmet Turkmen ismini eslab o'tdingiz. Biz aynan bu insondan, ya'ni Manas nomidagi Qirg'iz-Turk universiteti professori, doktori Mehmet Turkmendan shu mavzuga aloqador qisqacha bir intervyu olganmiz. Keling, hozir mana shu intervyuni birgalikda tomosha qilsak-da, so'ng suhbatimizni davom ettirsak. Türkistan'ın merkezi ise Fergana'dır, Buhara'dır, Semerkant'tır, Hive'dir. Türkistan'ın merkezi, yuragi bo'lgan shaharlar aynan O'zbekistonda joylashgan. Bu Farg'ona, Buxoro, Xiva va ularning nomini ko'plab davom ettirish mumkin. O'zbekistonda milliy o'yinlar sporti, etnosport haqida gapirishdan oldin, avvalo men Pahlavon Mahmudni eslab o'tishim zarur. Sababi Pahlavon Mahmudni Turkiyada ham nomi tanilgan kurashchilardan biri hisoblanadi. Turkiyada har bir kurashchi maydonga chiqishdan oldin albatta Pahlavon Mahmudni nomini tilga olgan holda kurashga chiqadi. Bu ularni odatiga aylangan. O'rta Osiyodagi ba'zi bir milliy o'yinlar davrlar osha Turkiya hududiga kelgunga qadar biroz nomini o'zgartirganligini aytib o'tishim zarur. Masalan, Sayiz, Ersayiz degan o'yinlar Anadolu'da Jirit deb nomlanadi. Men hayotim va ilmiy izlanishlarim orqali O'rta Osiyo tuproqlaridagi juda ko'p o'yinlarni tahlil qildim. Xususan, Qirg'izistonda ot o'yinlari, ya'ni otda o'ynaladigan o'yinlarning 58 ta turini tahlil qildim. Va tadqiqotim natijasida bildimki, O'rta Osiyodagi juda ko'p milliy o'yinlarning ildizlari Turkiyada ham mavjud. Faqat bugungi kunda bu o'yinlarning ko'pi bizda o'ynalmaydi. Juda ko'p milliy o'yinlarni mana shu O'rta Osiyo tuproqlarida, Qozog'iston dashlari, Qirg'iziston, O'zbekistonda nomini va an'anasini saqlagan holda o'ynalib kelinayotganiga guvoh bo'ldim. Turkiy xalqlarda juda ko'p uchta o'yinni alohida o'rin tutganini ta'kidlab o'tishimiz zarur. Birinchisi otda o'ynaladigan, ikkinchisi kurash, uchinchisi esa kamondan o'q otish o'yinlari. Mana shu uchta o'yin turkiy xalqlar tomonidan o'ynalib kelinadi va etnosport turiga kiritilgan o'yin sifatida musobaqalar olib boriladi. Umuman olganda, turkiy milliy xalqlar o'yini dunyoning har bir chetida mavjud desam adashmagan bo'laman. Lekin ana shu o'yinlarni o'xshashligi, ya'ni ildizlari aynan O'rta Osiyo, ya'ni sizning hududlaringizdir. Rahmat, juda kerakli va o'rinli ma'lumotlar berdilar. Xo'sh, sizlarning fikrlaringiz. Mana turkiy milliy xalqlar o'yini ma'lumotlariga qaraganda juda ham bir-biri bilan chambarchas bog'liq ekan. Ya'ni bugungi kundagi zamonaviy o'yinlarning asl ildizi mana shu milliy o'yinlarga borib taqalishini ustozimiz juda chiroyli tushuntirib berdilar. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Yuqorida siz aytib o'tdingiz, Feruza opa, sekin-sekin o'sha o'yinlarni liboslashtirish, ya'ni o'yinlarda maxsus kiyimlari paydo bo'la boshladi, takomillashtirish, transformatsiya jarayoni davomida dedingiz. Yana qaysi o'yinlar mana shunday bir liboslashtirildi yoki bir maxsus ular uchun kiyimlar yoki maxsus bir asboblar qurila boshladi? Shunga ham bir e'tibor qarataylik. Albatta, endi dress code degan tushuncha bor bugungi kunda, ya'ni har bir joyni o'zini kiyimi bor deyiladi. Endi mana shu milliy o'yinlar va etnosportda ham o'ynash jarayonida kiyimlari shakllana boshladi. Va bular bugungi kungacha ba'zilari o'zgarmasdan kelmoqda. Buni boyagi gapimni davomi sifatida davom ettirishim mumkin. Masalan, Turkiyada o'ynaladigan kurash, ya'ni o'sha o'g'uz kurashlarida, o'g'uz xalqlarining kurashlarida teridan tikilgan shim, yarim shim, short deymiz-ku, yarim shim ularda kiyiladi. Tizzagacha bo'lgan. Tizzagacha bo'lgan kiyim va uni tepa qismi ochiq. Tepa qismi ochiq chunki ustidan yog' quyiladi. Ham endi nimaga aynan teridan kiygan? Yopishib qolmasligi uchun. Yog' quygandan keyin u yopishib qoladi, boshqa terida u turadi. Hech qanaqa nima bo'lmaydi, uni tozalash ham oson. Bu shunaqa shakllangan. Endi bizda bizni kurashlarimizda o'sha o'zbek kurashi deymiz, Buxoro va Farg'ona kurashi deb ajratiladi. Bizni kurashlarda o'sha oq uzun shalvar tepasiga yaktak
ko'k rangda va yashil rangda kiyishgan yoki oq rangda ham kiyishgan. Ranglarga ham ahamiyat berilgan. Masalan, qip-qizil kiymaydi hech qachon. Yoki sap-sariq kiymaydi. O'sha ko'k rang yoki yashil rangni kiyadi va beliga belbog'. Bizniki belbog'li kurasham deyiladi. Belbog'dan ushab uni yiqitishi oyog'iga ko'p hollarda hech narsa kiyilmagan. Oyog'iga kiyilmagan. Endi masalan, tuada tuva kurashlarida ular xores deydi buni. Yoqutlarni kurashlarida balero kiyilgan. Tushundi? Ya'ni balero o'sha yarim yaktak. Faqat kurashchini ko'krak qismini yopib turuvchi yarim yaktak va uni old qismi ochiq bo'lgan. Hech qanaqa narsa bilan bog'lanmagan. Buni bir ajoyib sababi ham bor. Nima sababi? O'sha davrlarda ayollar ham juda usta kurashchilar bo'lgan va boshiga bosh yalang'och bo'lish kerak bo'lgan. Chunki uzun sochidan bilib olishgan qiz yoki erkak ekanligini. Kurashga ayollar kirib ketib qolgan. Yopinib kiyinadi, boshini yopadi, borib yengganidan keyin boshindagini yechib olgan, qarasa u ayol kishi yengilgan kurashchi sharmanda bo'lgan. O'shaning uchun ayollar qatnashmasin, ularniki alohida bo'lsin degan maqsadda kiyimga o'zgartirish kiritilgan. Va o'sha bu qaysi davrlarda endi? Bu endi juda qadimdan keladi. Juda qadim, shu 2000 yillik tarix haqida gap boryapti. Tuvada shu narsa saqlanib qolgan va Mo'g'ul kurashida ham shunaqa. Mo'g'ullarda ham ayollardan yengilish juda yomon, uyatli. Ya'ni ular ham turkiy xalqlar bilan bir davrda rivojlangan, bir etnik muhitda, bir yaligi geografik muhitda yashagan xalq hisoblanadi. Ularda ham shunaqa kalta kiyilgan. Va kurashga kirishdan oldin yana bir narsani qo'shib o'tay, raqsga tushirilgan. Va bu raqs kartal raqsi ham deyiladi, xuddi burgut raqsiday. Ikkita qo'lni yoyib, mana shunaqa qilib o'ynaydi. Ya'ni o'zini burgutga o'xshatib, keyin kurashga kirilgan. Buni bir qandaydir majoziy ma'nosi bor. Majoziy ma'nosi bor. Burgut juda ko'p xalqlarda o'sha angut deyiladi, turkiy xalqlarda totemi bo'lgan. Shundan ma'naviy kuch olib, keyin kurashga kirgan. Hozirgacha bu turk o'sha Anadolu turklarida va Tuvada yashovchi turkiy xalqlarda xuddi shu narsa saqlanib qolgan. Bizda yo'q. Bizda unaqa raqsga tushib kirilmaydi. Ko'rsa, ana u ko'pincha yosh qari kishilar kurashni boshlab beradi, kurash chempionatlarida. Shunda e'tibor qilinsa, qo'lini ko'tarib o'ynaydi. Bir zum shunaqa raqs bor-da, asosan yosh kattalarga. Demak, u ham saqlangan ekan, men bilmas ekanman. Ya'ni men bunaqa qilib raqsga tushib, keyin kirishgan. Endi ot o'yinlarida, ko'pkar o'yinida u endi qalin kiyinishgan. Qalin paxtadan tikilgan yaktak. Birinchidan ko'pkari yozda o'ynalmaydi. Ko'proq ko'pkari qish faslida, sovuqda va Navro'zda o'ynaladi. Ko'proq Navro'zda o'ynaladi. Ular qalin yaktak kiygan va belini mahkam bog'lagan. Boshiga mana bu quloqchinli nima? Chunki uchib ketadi. Yugurgan paytda uchib ketadi va oyog'i tizzagacha etik kiygan. Etik kiygan. Endi hamma nimalarda o'zi hattoki otga mingan xalqlar o'sha shalvarni, ya'ni shimni yaratgan xalq deb hisoblanadi. Ayolmi, erkakmi? Shim kiygan. Ya'ni shalvar kiygan. Sababi otga mingan paytida qulay bo'lishi uchun. Noqulaylik tug'dirmasin. Noqulaylik tug'dirmaydi. Masalan, ayol kishini uzun ko'ylagi xalaqit bergan yoki boshidagi nimasi xalaqit bergan. Mana shu jarayonlar ham bo'lgan. Bundan tashqari tarixiy matnlarda aytiladiki, biz dedi mana Xitoydan juda ko'p ipak olib kelamiz dedi. Turkiy matnlarda yozyapti. Biz dedi juda ko'p ipak olib kelyapmiz. Otlar berib o'rniga ipak sotib olib kelyapmiz. Lekin bu ipaklar bizga otga minganimizda hech qanaqa foydasi yo'q dedi. Bu tez yirtilib ketadi dedi. Shuning uchun juda biz Xitoyni ipagiga uchmasligimiz kerak degan matnlar bor. Ya'ni ipakdan kiyim kiymagan, o'sha o'zlarini dag'al matolaridan, o'zlarini teri matolaridan kiyimlar kiyib nimada ishtirok o'yinlarda ishtirok etishgan. Ya'ni dress code qisqacha qilib aytganda shulardan iborat bo'lgan. Yana qo'shimcha ma'lumot bormi bu savolga? Masalan, aytaylik, o'sha shimol o'yinlarida, shimol xalqlarida, Skandinaviyada hokkey o'yini misol uchun keng tarqalgan va ularning
bugünkü günde itibor bo'lsak, o'sha kiyimi, libosi juda bir himoyalangan, boshiga o'sha shlemlarni kiygan, lekin dastlabki davrlarda bu narsa bo'lmagan. Tabiiyki, bu keyinchalik o'sha takomillashib, xavfsizlik nuqtai nazaridan, to'qnashuvlar bo'lishi nuqtai nazaridan takomillashib, o'sha boshga kiyadigan himoya shlemlari, yuzni to'sib turadigan himoya shlemlari va o'sha yelkalarni himoya qiladigan, demak o'sha shlemlar o'ylab topila boshlagan, bu zaruriyat natijasida vujudga kelgan. Endi yuqorida aytib o'tdingiz, ayollar uchun maxsus o'yinlar ham bo'lgan, ayollar ham ishtirok etgan deb. Umuman turkiy xalqlarni milliy o'yinlarda ayollarning o'rni qay darajada bo'lgan? Ayollar yana qanday milliy o'yinlarni o'ylab topgan, o'ynashgan va bugungi kunda u o'yinlar davom etib kelyaptimi, yo'qmi? Endi qadimgi turkiy jamiyat bu nomad jamiyati edi ko'proq, ya'ni ko'chmanchilikka asoslangan, o'sha ko'proq chorvachilik bilan shug'ullanuvchi ko'chmanchiroq jamiyat edi. Endi albatta o'troqchilik ham bo'lgan bularda, dehqonchilik, shaharsozlik madaniyati mavjud bo'lgan. Hozir keyingi tadqiqotlar shuni ko'rsatmoqda. Endi turkiy jamiyatda ayol juda erkin shaxs bo'lgan va u nafaqat o'sha ijtimoiy siyosiy hayotda, balkim endi mana o'yinlar madaniy qism deb hisoblaydigan bo'lsak, madaniy hayotda va o'sha sport sohasida ham erkaklar bilan teng bellasha oladigan bo'lgan. Qadimgi turkiy ayol deganda jasorat timsoli tushunilgan. Masalan, bunga misol qilib biz juda ko'p narsalarni misol qilib, O'g'iznomada ham aytiladi. Buni men oldingi ko'rsatuvlarda ham aytganman. O'g'iznomada o'sha hukmdor farzandiga O'g'izxon qanday kelin olib keberay desa, u aytadiki, men turmasimdan oldin, men otga minmasimdan oldin, u otga minib, yog'i yurtiga borib, dushmanni boshini tanasidan judo qilib olib kelsin dedi. Ya'ni chiroyli, go'zal, suluv qiz emas, u uni tushuntirmayapti u. U jasur qizni orzu qilayotganini kelinlikka nomzod sifatida otasiga ko'rsatyapti. Mana 40 qizlar bor bizda, 40 qiz qalalari bor. Bular bekorga emas. Bular o'sha tarixning turli davrlarida jangchilar bostirib kirgan paytida shu 40 ta qiz qalaga haligi qamal ichida qolib ketib, shularga qarshi kurashgan deyiladi. Ya'ni Childuxtaron deb ham nomlanadi, 40 qiz qalalari bor. Ya'ni bu yerdan ham ko'rishim yoki O'rta Osiyo Amazonkalari haqida gap boradi Yunon manbalarida, yoki bo'lmasa mana Arab manbalarida Toxoristonga Arablar bostirib kirganda Toxoristondagi o'sha 27 ta o'lkadan bittasini hukmdori Fatuh Xotun degan xotin sarkarda bo'lib, shularga arablarga qarshi chiqqani aytiladi. Ya'ni juda ham ko'p misollar bor bu nimada. Qirg'izlarda qiz quvmay, qozoqlarda qiz quvu, hattoki o'zbeklarda qiz quvish degan o'yin bo'lgan oldin, qadim zamon. O'sha qiz quvish o'yinida kelin-kuyov poyga orqali sinab ko'rilgan. Agar unda qiz ot choptirib, kuyov nomzodidan o'tib ketadigan bo'lsa, u qiz turmushga chiqmagan. Agar kuyov uni yenga olsa poygada, unga uylana olgan. Ya'ni shunaqa nimalari ham bo'lgan. Yigitlarga nisbatan bo'lgan. Ayollar kurashlari ham bo'lgan, ayol kurashchilari ham ko'p bo'lgan. Bundan tashqari yana juda ko'plab o'yinlarda ayollar ishtirok etgan. Va bolalar o'yinlarida, bolalar o'yinlarining 50% dan ham ko'pi u qiz bolalar uchun o'ynaladigan o'yinlar bo'lgan. Masalan, o'sha besh tosh o'yinlari, hatto oshiq o'yinlarida ham qizchalar ishtirok etgan, ro'mol tashladi degan o'yinlar bo'lgan, oq terakma ko'k terakda ham qizlarni so'rashgan, haligi u kelsin deb ismini aytib chaqirib, ya'ni ayollar ham faol ishtirok etganligini ko'rishimiz mumkin. Aynan mana shu ayollarni turkiy milliy xalqlar o'yini tarixida o'rniga alohida bir e'tibor qaratgan va bu yo'nalishda ilmiy ishlar qilgan, ilmiy izlanishlar olib borgan Tuva davlat universiteti dotsenti Inga Mindotadan ham biz qisqagina intervyu olganmiz. Hozir ularning fikriga yana quloq tutsak-da, so'ng yana suhbatimizni davom ettirsak. Marhamat. Respublika Tuva относится к тюркоязычным народам. Tuva turkiy tilda gaplashuvchi tillarga kiradi. Bizda ham juda ko'p aynan turkiy xalqlarning eng qadimgi o'yinlariga o'xshash o'yinlar mavjud.
Masalan, turli xil oshiq, tosh ko'tarish va kurash kabi o'yinlar tuva xalqlarida ham tez-tez uchraydi va o'ynalib turadi. Men sizlarga hozir ana shunday o'yinlardan biri haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Bu o'yin munchoqchani yashirish deb nomlanadi va qizchalar tomonidan o'ynaladi. Keling, munchoqchani yashirish o'yini haqida sizlarga qisqacha aytib bersam. Bunda o'yinchilar ikki guruhga bo'linadi va ular orasidan har bir o'yinga o'yinbosh saylanadi. O'yinboshlar o'zining guruh a'zolaridan birining qo'liga munchoqchani yashiradi. Qarama-qarshi guruh, ya'ni ikkinchi guruh uni topishi kerak bo'ladi. O'yin so'ngida esa munchoqchani kim topsa, o'sha guruh yutgan hisoblanadi. Bu ko'proq maktab yoshidagi qizlar orasida keng tarqalgan o'yindir. Aynan shu o'yinni sizlarda mavjud bo'lgan oq terakmi ko'k terak o'yiniga o'xshatishimiz mumkin. Xullas, bu kabi o'xshash o'yinlar tuva xalqida ham anchagina. Mana hozir Inga Mendota juda chiroyli fikrlarni aytdilar bu ayol. Haqiqatan ham yuqorida aytib o'tganingizdek, qalliq tanlashda umuman erkakni ayolga bo'lgan munosabatini aniqlashda ham biz tarixiy manbalardan, nafaqat tarixiy manbalardan, balki milliy filmlardan ham ko'ramiz. Milliy o'yinlar asosida ularni bir-biriga munosib yoki nomunosibligini aniqlay olganligini va turkiy xalqlarning milliy o'yinlarda ayollar juda faol bo'lganligini yuqoridagi fikrlar tasdiqlab o'tdi. Keling, endi yana bir savol. Tarixning har bir voqeasiga siyosiy jarayonlar o'zini katta ta'sirini ko'rsatadi, to'g'rimi? Davr, rivojlanish, taraqqiy topish ham albatta o'zining ta'sirini ko'rsatadi, lekin siyosiy jarayonlarning alohida bir o'rni borligini biz juda yaxshi bilamiz. Xo'sh, turkiy milliy xalqlar o'yini tarixida ham siyosat o'zgargan sari, ya'ni siyosiy jarayonlar, turli vaziyatlar o'z bo'lgan sababli milliy o'yinlarda ham o'zgarishlar bo'ldimi? Bo'lgan bo'lsa, ular qaysi davrlarda bo'ldi va qanday o'yinlar yo'qolib bordi va qaysi o'yinlar haligacha zanjirga o'xshab ulanib davom etib kelyapti? Shunga ham bir oydinlik kiritaylik. Oddiy misol olaylik, otlarning o'sha muomaladan chiqib ketishi. Demak, o'sha ot sportlarining ham salmog'iga ta'sir ko'rsatgan. Masalan, ko'pkari oldinlari ko'p o'ynalgan bo'lsa, undan keyingi davrlarda ancha uni salmog'i kamayib ketgan. Masalan, hozir ma'lum bir hududlarda, ma'lum bir paytlarda o'ynaladigan bo'ldi. Yoki bo'lmasam, ularning o'sha jamoa soni takomillashib bordi va u sport darajasigacha yetib keldi. Bu narsa o'sha otlarning kamayishi, otlardagi otlar bilan muomalada aynan maxsus kishilarning paydo bo'lishiga masalan olib keldi. Ko'pkarini bugungi kunda hamma ham o'ynay olmaydi. Uni maxsus tayyorgarlikdan o'tgan, o'sha ot minishni biladigan kishilargina o'ynay olishi mumkin. Oldinlari hamma ot minishni bilgan va unda hamma qatnashishi mumkin bo'lgan. Aynan siyosiy jarayon dedik, o'sha fan texnikaning rivojlanishi va otlarning transport sifatidagi insonni ulovi sifatidagi mavqeining pasayishi natijasida bu o'yin ham ma'lum bir kishilar tomonidan o'ynaladigan, ma'lum maxsus tayyorlangan kishilar o'ynaydigan o'yinga aylandi. Yoki bo'lmasa kamondan o'q otish. Demak, bu ham kamon, o'q-yoy o'z o'rnini zamonaviy qurollarga bo'shatib berganidan keyin kamondan o'q otish ham o'ziga xos sport turiga aylandi va ma'lum sport musobaqalaridagina o'ynaladigan o'yinlarga, demak, aylanib qoldi. Demak, bugungi kunda kamondan o'q otishni biladigan, undan maxsus tayyorgarlikdan o'tgan kishilargina bu o'yinni o'ynash mumkin. Tarixiy jarayonlar davrida o'yinlar dastlab o'yin bo'lishdan oldin insonlarning ehtiyoji, tabiiy ehtiyoji sifatida foydalanilgan mashg'ulotlar keyinchalik ma'lum bir o'yinlarga aylanib ketgan. Misol uchun bilamiz, dastlabki eng qadimgi davrda odamlar ovchilik bilan shug'ullangan, ovchilik bu ehtiyoj bo'lgan, ya'ni o'sha yashash uchun kurash, hayotiy ehtiyojlarni qondirish vositasi bo'lgan. Keyinchalik o'sha insoniyat taraqqiy etgandan keyin ovchilik bir dam oladigan mashg'ulot, ya'ni bir xordiq chiqaradigan mashg'ulot sifatida aylangan va undan tashqari o'sha harbiy mahoratni oshirish vositasi sifatida ham foydalanilgan. Tarixiy manbalarda biz bilamiz, Saljuqiylar sultoni, mashhur sultoni o'sha Malik shoh ovni yaxshi ko'rgan va ov musobaqalari uyushtirgan. Va shunaqa bir musobaqa uyushtirganda har bitta o'sha ovlangan hayvon uchun bir tillodan mukofotlagan.
Bu nima uchun? Bu albatta o'sha askarlar o'rtasida o'sha harbiy mahorat oshirish va o'sha ov sport degan bo'ladi endi sportni o'sha qiziqishni oshirish maqsadida amalga oshirilgan. Rag'batlantirish maqsadida amalga oshirilgan. Keling endi xulosaviy fikrlarga o'tsak, ya'ni bugungi kunda mana shu milliy o'yinlarni asrab-avaylashda O'zbekistonda bugun qanday ishlar amalga oshirilyapti? Bilamizki, bugun texnika asri, to'g'rimi? Farzandlarimiz tan olishimiz kerak, ko'cha-kuyda, mahallalarimizda kamdan-kam siz yuqorida aytib o'tgan, biz yuqorida eslagan besh tosh o'yinlari yoki lanka o'yinlarini to'g'ri qishloq joylarda bugungi kunda topishimiz mumkin, lekin shahar joylarda yoki besh tosh o'yinlarini yoki oq terakmi ko'k terak o'yinlarini o'ynayotgan qizlarni, bolalarni kamdan-kam uchratamiz. Hattoki shu arg'imchoq uchish yoki bir arqonda sakrash o'yinlari bo'lgan, to'g'rimi? Ko'proq biz to'g'ri tan olishimiz kerak. Navro'z bayramlarida, bahor bayramlarida biz bugun maktablarda yoki bir qaysidir bir tadbirlarda ularni bir elementlarni ko'rsatishga harakat qilamiz, bir eslashga harakat qilamiz. Lekin yuqorida aytib o'tganimizdek, kundalik sharoitda, ko'cha-kuyda har kuni biz unday o'yinlarni o'ynayotgan farzand larimizni ko'rmaymiz. Aksincha, ular ko'proq kompyuter o'ynashlarini yoki telefonda qandaydir bir turli o'yinlarni o'ynashlarini afzal ko'ryapti. Xo'sh, mana shulardan ularni qaytarish uchun bugun O'zbekistonda qanday bir ishlar amalga oshirilyapti? Milliy o'yinlarni saqlash va yoshlarni ongiga singdirish maqsadida. Avvalambor savolingizga javob berishdan oldin men dunyoda etnosport va milliy o'yinlarni asrab-avaylash uchun, ya'ni turkiy dunyoda qilinayotgan ishlardan bir ikkita misol keltirsam, hozirgi kunda Turkiyada dunyo etnosport konfederatsiyasi degan juda katta konfederatsiya ochilgan va bunga Najmiddin Bilol Erdo'g'on rahbarlik qilyapti va ular boshchiligida mana shu konfederatsiya etnosportni, ya'ni butun dunyo, faqat turkiy xalqlar emas, markaziy o'rinni turkiy xalqlar egallashi mumkin, lekin butun dunyo xalqlarida mavjud bo'lgan milliy o'yinlar hamda etnosportni asrab-avaylash, ularni bugungi kungacha yetkazish uchun o'sha homiylar topish, ularni hattoki olimpiada o'yinlari darajasiga bir ikkita etnosportni olib chiqish, mana shular uchun juda katta ishlar qilinmoqda. Ular onlayn ensiklopediya, etnosport ensiklopediyasi qilishyapti. O'shanda men ham shu o'zbek o'yinlarini turkchada yozib berishda qatnashyapman, ayrim o'yinlarni va yana shu Qirg'iz-Turk universiteti hisoblangan Manas universitetida turkiy xalqlarning milliy o'yinlarini o'rganish va tadqiq qilish ilmiy amaliy markazi ochilgan. Unga hozir o'zlari ham intervyu bergan professor doktor Mehmet Türkmen rahbarlik qilmoqda va men o'sha ilmiy markazning O'zbekiston vakili hisoblanaman. Bular har yili goh Turkiyada, goh Ozarbayjonda, goh Qirg'izistonda o'sha konferensiyalar o'tkazib keladi. Shu konferensiyalarni men bir 6-tasida qatnashdim O'zbekistondan vakil sifatida. Bular juda katta ishlarni amalga oshiryapti va uning mantiqiy davomi sifatida o'tgan yili 2021-yilda 8-oktyabrda O'zbekistonda O'zbekiston etnosport assotsiatsiyasi ochildi. Najmiddin Bilol Erdo'g'onning tashrifi jarayonida va pandemiyadan oldin Xivada ko'chmanchi o'yinlari o'tkazilishi mo'ljallangan edi va unda o'sha etnosport konfederatsiyasi boshqani Najmiddin Bilol Erdo'g'on tashrif buyurgan edi, joylar tanlangan, harakatlar boshlangan edi, ammo pandemiya sabab bu biroz to'xtab qoldi. Kelajakda shu amalga Xivada shu o'yinlar festivali o'tkaziladi degan umiddamiz, rejada bor. Bundan tashqari O'zbekistonda mana Lanka Federatsiyasi o'tgan yili ochilishi haqida xabar berildi. Keyin uloq ko'pkari, polo federatsiyasi, skate federatsiyasi kabi federatsiyalar ochilmoqda, ochilish arafasida. Keyin o'sha o'qchilar nimalari bor, ya'ni O'zbekistonda bu juda katta ishlar qilinyapti bu borada. Keyin yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. O'tgan yili, adashmasam, o'tgan yili Qorabayir
Tarixçilikni O'zbekistonda rivojlantirish va chavandozlar maktabi tashkil qilish to'g'risida prezidentning maxsus o'sha qaror farmonlari e'lon qilindi va bunga ham alohida e'tibor berilyapti. Sababi mana Turkmanistonda ahal tekin otlari davlat darajasida himoya qilinyapti, ko'paytirilyapti. Bizda ham o'sha ham chavandozlarni shakllantirish guruhini hamda mana shu qorabayir otlarini naslini ko'paytirish maqsadida mana Qashqadaryoda, Jizzaxda nasilchilik markazlari tashkil qilinyapti, olimlar ishtirok etyapti. Endi o'yinlarni bugungi kunda biz bolalarni o'sha mobil dunyodan tortib ola olamizmi? Ularni eski o'yinlar davriga, o'ynaladigan davrga qaytara olamizmi? Albatta, bugun biz axborot texnologiyalari juda rivojlangan, gadjetlar bizni hayotimizni eng haligi uzoq nuqtalariga ham kirib borgan, hattoki bolalarimizni ham zabt eta boshlagan davrda yashayapmiz. Albatta. Buni bir yo'lini men taklif qilgan bo'lardim. Bu butun dunyoda ham amalga oshirilyapti. O'sha milliy o'yinlarning elektron ilovalarini yaratish. To'g'ri. Va elektron ilovalari o'sha bolalar ularni o'zlarining gadjetlariga ko'chirib olib, hech bo'lmasa elektron o'ynasa ham mana shunday milliy o'yinlar borligini ko'rsatish yoki maktab dasturlarida, mana bog'cha yoshida, maktab boshlang'ich qismlarda albatta jismoniy tarbiya darslari o'qitiladi va bularga milliy o'yinlarni kiritish, milliy o'yinlarni kiritish, targ'ib qilish. Elektron variantda ko'rgan bola har bir narsani hayotda takrorlaydi. Zora u narsani takrorlab, keyin elektron variantdan xoli bo'lib, o'zi hayotda shu o'yinlarni o'ynashni maqsad qilsa. Albatta. Haqiqatan to'g'ri ta'kidladingiz. Bugungi o'sha mobil dunyo texnika asri yoshlarni tobora o'ziga jalb qilib boryapti. Buning yosh chegarasi hatto juda kichrayib ham ketdi. Masalan, 2-3 yoshdan boshlab yosh bolalar gadjetlar bilan o'yin o'ynashni, gadjetlar bilan ulg'ayishni boshladi va bundan tashqari shaharlashuv jarayoni ham bu etnik o'yinlarga, milliy o'yinlarga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Qishloq joylarda ham bu narsani ko'rishimiz mumkin, ya'ni o'sha gadjetlar kirib kelishi. Lekin qanday qilib qaytarish mumkin? Bu o'sha turli targ'ibot vositalari. Targ'ibot qanday bo'ladi? Uni turlicha hal qilish mumkin. Mana Ferza opam juda yaxshi ta'kidladilar. Elektron ilovalar o'sha gadjetlarga o'rnatish orqali yoki bo'lmasam maktab darsliklariga, programmalariga kiritish, dasturlariga kiritish orqali, bog'cha dasturlariga kiritish orqali yoki o'sha maxsus universitetlarda aytaylik, o'sha maxsus kafedralar ochish orqali ham bu narsani keng targ'ibot qilishimiz mumkin. Albatta, o'sha yoshlarni eng o'sha har tomonlama rivojlantiradigan bu maskan albatta dastlab maktabgacha ta'lim, keyin maktab. Hozir bor to'g'ri maktabgacha ta'lim, maktab dars turlarida jismoniy tarbiya fanlarida o'sha oq terak, ko'k terak, keyin kun va tun degan o'yinlar bor, lekin bu yetarli emas. Bu faqat jismoniy tarbiya darsi emas, albatta bu milliy o'yinlar bu faqatgina amaliy emas, balki bu tarix bu. Bu tarix o'ziga xos qadriyat bu. Shuning uchun hozirgi kunda barcha maktablarda tarbiya fani alohida o'qitilyapti. O'sha tarbiya fani mavzulariga shu milliy o'yinlarga bog'liq bo'lgan ma'lumotni singdirilishini tavsiya sifatida aytish mumkin. Uni foydali xususiyatlarini singdirish mumkin, bu to'g'rimi? Qadimdan qanaqa shakllandi, misol uchun milliy bayramlar qanday bo'ldi, unda qanaqa o'yinlar o'ynaldi. Bu bolalarga o'sha o'yinlarga nisbatan bir ijobiy fikrlarni uyg'otadi. Rahmat taklif va fikrlaringiz uchun. Bizni eshitayotgan soha mutaxassislari o'ylaymizki, mana shu takliflaringizni inobatga olgan holda o'z sohasiga yondashuv qilsa ajab emas. Maqsadimiz ham shu. Suhbatimizni bekorga uyushtirmaymiz. Har bir tariximizda bo'lib o'tgan voqea jarayonlarini bugungi kunda tahlil qilib, uni xulosaviy fikrlarini chiqarish va bugungi kun avlodiga qolaversa kelajak avlodga yetkazishdir. Sizlarga dasturimizda ishtirok etganingiz, bergan ma'lumotlaringiz, qizg'in suhbatlaringiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Qadrli muxlislar, bugun biz Turkiy xalqlarning milliy o'yinlarining ibtidosi va tarixiga qisman bo'lsa-da nazar tashladik. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Keyingi dasturlarimizda uchrashguncha xayr, sog' va salomat bo'ling deymiz.